Bugungi kunda O'zbekistonda 100 dan ortiq bolalar ixtisoslashtirilgan o'quv tarbiya muassasasida tahsil oladilar. Bu bolalar, ularning fe'li, xulq-atvori haqida ko'p hollarda jamiyatimizda salbiy fikrlar bildiriladi. Holbuki, aksariyat hollarda bu maskandagi bolalarning bu yerga tushib qolishlarida asosiy sababchisi va aybdori ularning o'zi emas. Bugun biz sizning e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan voqeamiz orqali bu dargohdagi bolalarning hayotiga ularning nigohi bilan nazar solishga, jamiyatda o'z o'rnlarini topishga yordam berishga, kelajakda boshqa bolalarning shunday vaziyatlarga tushib qolishini oldini olishga va eng asosiysi, ota-onalar o'z farzandlariga yanada e'tiborliroq bo'lishlari uchun birgalikda harakat qilishga chorlamoqchimiz. Bugun biz siz bilan Gulsaraning hayotiga nazar solamiz. Opajon, menga yordam bering. Men bolaligimni yo'qotdim. Shu bolaligi qo'shib orzu umidlarimni hayotimni ham barbod qildim. Gulsara, o'zingizni qo'lga oling. Hammasi yaxshi bo'ladi. Men sizga albatta yordam beraman. Biz qarab turmaymiz. Xo'pmi? Faqat siz kuchli bo'ling. O'zi nima bo'lganini bir boshidan aytib bera olasizmi? Biz oilada 3 farzandimiz. Uyimiz shahar markazida emas, chekkaroq mahallada joylashgan edi. Oyim o'sha rayon kasalxonasida hamshira bo'lib ishlardilar. Kechasi navbatchiligi qolar edilar. O'sha payt ukalarimga men qarar edim. Amina esa 9-sinfda o'qir edi. Adam bizni tashlab ketganlaridan keyin pulimiz ham yo'q edi. Yana telefonmi? Darsingni qildingmi qizim? Endi qilaman. Menga qara. Telefon o'ynamasdan darsingni qilsang bo'lmaydimi? Ertalab vaqtli turishing kerak. Hozir. Menga qara. Oyi, qilaman dedim-ku. Tur, hoziroq darsingni qil. Ertalab tura olmaysan. Men ishga ketishim kerak. Ertalab turib ukalaringga nonushta tayyorlashing kerak. Yedirib ichirib maktabingga bor. O'zing ham kechikmagin. Uf, xo'p. Xo'p dedim-u. Darslaring tugaganidan keyin ko'cha sang'imasdan tez uyga qaytgin, tushundingmi? Maktabga ketayotganingda kalitni eski joyiga qo'ygin. O'tgan safarga o'xshab men kalitni qidirib kun bo'yi sarson bo'lib yurmay. Oyi, har safar maktabdan to'g'ri uyga kelaman, o'sha kuni kalit qop ketganiga endi har safar eslatavrasmi? O'sha kuni imtihonim bor edi, necha marta aytdim. Bo'ldi, bas qil. Muncha bidirlaysan. Menga qara qizim. Onalar o'zi shunaqa bo'ladi. Ona o'rgatmasa, kim senga o'rgatadi? Ertaga bir uyga kelin bo'lib tushsang. Uf, bo'ldi. Voy, mayli qizim. Yaxshi o'tiringlar, ukalaringga yaxshilab qara. Men ishga ketibman. Oyi, telefonimni tashlab keting. Voy, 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 shu o'lsin telefon, o'lsin telefon. Bitta shart bilan qoldiraman. Qanaqa shart? Telefon o'ynamasdan darsingni qilasan. Keyin vaqtli uxlaysan. Tushundingmi? Xo'p. Xo'p. Gapingda tur. Bo'pti, yaxshi qolinglar.
Senem. Senem. Menge o'xshab yolg'izsan. Sen bilan ham hech kim gaplashmaydi. Hech kim dardlashmaydi. Hech kim seni ham eshitgisi kelmaydi. Yolg'izim o'zimni. Robiya dedi keldi. Qani mana asal qizim, shakar qizim. Voy, buncha chiroyli adajon. Qara, men senga nima olib keldim? Asal qizim, shakar qizim. Mana bu ham senga jonim. Rahmat. Sochlari chiroyli ekan. Bo'pti qizim. Oy Asala, yaxshi o'tirgina. Men tez kelaman, xo'pmi? Mayli. Oyi. Oyi. Ha qizim. Menga ham shunaqa qo'g'irchoq olib berasiz-a? Qizim. Tug'ilgan kuningga olib beraman, xo'pmi? Albatta beraman. Shirin qizim. Yaxshi o'tirgin, xo'p? Xo'p. Xayr, oyi. Xayr. Qo'shni, yaxshimisiz? Ha, o'tiring, olib borib qo'yaman. Ha, o'tiring, o'tiring. Yo, rahmat. Ha, yo'limiz birga olib borib qo'yaman, o'tiring. Rahmat, o'zim qo'yaman.
Alo. Alo, kızım, durdun mu? Ha. Ha, durdum. Menge kara. Hop, hop dedim ki ayı. Ukalaringa nonushta tayyorla. Ayı. Nima olishing kerak? Bir takrorla. Sut olaman, shir choy pishiraman. Ukalarimga ichirib, maktabga jo'nataman. Bo'ldimi? Xuddi shunday. Bo'la qol, tur uxlamasdan. Uf, mana turdim. Bo'l. Uf, kech qoladan ular ham maktabiga. Qaytib yotvomagin yana. Mana turdim. Bo'la qol. Qaytib yotmadim. Qizim, bo'la qolgin. Oyi. 5 daqiqagina yotsam-chi? Yo'q, bo'lmaydi. Bir pasgina. Kelan kech qoladi-ku, qizim, bo'la qol. Hali nonushtadan tayyorlaguningcha vaqt o'tib ketadi. Gulsara, qizim. Eshityapsanmi? Yana yotvomagin. Yotmadim dedim-ku, xo'p. Bo'l, qimirla, qizim. Hozir do'konga chiqib, sut olib kelaman. Bo'la qol, qizim, aqlligim bo'zim. Behruz, Nasiba, tur. Azgina uxli. Yo'q, tur. Tur dedim, maktabga kech qolasan. Tur qani. Men sutga qaray. Tur. Bir pas yota qoli. Yo'q, turinglar dedim. Kechki qolamiz maktabga. Keyin men gap eshitaman. Xo'p. Xo'p, hammani turg'izaman. Tez, bo'la qolinglar. Kir qaragin, bu mani yotoqxonam. Yoqdimi senga? Juda chiroyli. Bu esa mening eng yaxshi ko'rgan o'yinchog'im. Yoqdimi senga? Yaxshi ekan. Men buni yaxshi ko'raman-da. Xohlasang senga beraman. Menga? Ha, senga de. Rostam? Ha, albatta, mana ol. Nima qilib turibsan? Ma, ol. Yo. Hazil ku bu? Bu nima qilgani? Ha? Oddiy hazilku, nima shuni ham tushunmaysanmi? Uyalmaysanmi? Men bilan bunday qo'pol hazil qilishga. Mas qo'pol. Shunchaki hazillashdim, xolos. Boshqa menga qo'ng'iroq qilma. To'xta, qayerga ketyapsan? Bopladimmi? Bu mani o'yinchog'i. Hech kimga bermayman seni. Bopladimmi, mamiqvoyim? Voy, yurishini qara. Shuna qayan xunuq qiz bo'ladimi? Kuni bilan davlat ishini, o'zining xizmatlarini bajarib kelgan ayol uyga kelib, yana o'zini uy yumushlarida davom etadi. Jismonan toliqqan ayolda ba'zan kuch-quvvat, sabr-toqat yetmay farzandiga shirin so'zini, e'tiborini, mehrini bermay qolayotganiga e'tibor ham bermaydi. Aynan hozirgi qizimizni taqdirida bo'layotgan o'zgarishlarga ehtimol shu onani bandligi emas, aynan uyda bo'lgan paytlarida qiziga shirin so'zligini, e'tiborini, mehrini, g'amxo'rligini ayaganidir balkim. O'zicha nasihat qilyapman, o'gitlar beryapman,
degan fikrlarida aynan shirin so'zi esdan chiqayotganiga e'tibor qaratmayotgandir. Aksariyat holatlarda qizlarimizni oiladan bezib ketishiga, uydan chiqib ketishiga sabab bo'ladigan holatlar har doim ham moddiy olam yetishmasligi emas. Aksariyat holatlarda aynan oilada psixologik hissiy bosim bo'lgan taqdirda qiz bolani bo'ladimi, o'g'il bolani bo'ladimi, shaxsi tahqirlanishi asosiy sabab bo'ladi. Hayot, bunchalar shafqatsizsan. Bunchalar iztiroblisan. Ey Tangram, nima uchun men ota-ona mehriga zor bo'lib o'sishga mahkumman? Nega boshqalar qatori meni chiroyli bolaligim bo'lmadi? Nega? Nima uchun? E'tiborsiz. Azobli hayotga mahkumman. Bu nima qiliq? Hoy qiz. Ber bu yoqqa. Nech marta aytdim senga? Bu yoqlarga tegmagin deb. A? Oyi, iltimos. Nima iltimos qizim? Men sizlar uchun jonimni tikib, shuncha kecha-yu kunduz ishlab, sizlar uchun ishlayapman, bolam. Boshingizda otalar bo'lmasa, yolg'iz ayol bo'lsam, atrofdagilarimiz bizni tinchiklab kuzatadi. Yurish turishinga e'tiborliroq bo'lishing kerak, qizim. Oyi, bo'ldi qiling. Nima bo'ldi qiling? Bilasizmi, o'sha atrofdagilar siz haqingizda, men haqimda, hammamiz haqimizda nima deyishadi? Tushunmadim. Nima deyishar ekan? Hammasiga siz aybdorsiz deyishadi. Siz yaxshi bo'lganingizda dadam bizni tashlab ketmagan bo'lar ekan. Menga qara. Sen bularga ishondingmi, qizim? Nima, sen onangga ishonmaysanmi? Ko'rib turibsan-ki, o'zimni o'qqa ham, cho'qqa ham uraman. Sizlarni shu boshqalardan himoya qilish uchun, sizlarni boshqalardan kamchiliklaringiz bo'lmasligi uchun harakat qilyapman-ku. Yomon ona bo'lsam, jonimni shunchalik ishlab jonimni jabborga berarmidim, a? Ha, sen onangman-ku axir. Tanimayapsanmi meni? Ona, taniyman. Lekin odamlar gapirishyapti. Yaxshi bo'lsangiz ham gapiradi bu odamlar.
yomon bo'lsangiz ham gapirishadi. Uf, jonimga tegdi hammasi. Nima joningga tegdi? Oy, ukalarimga faqat men qarayman. Maktabga kech qolib boraman. O'qituvchilarimdan gap eshitaman. Siz esa faqat meni nazorat qilasiz, tergay verasiz. Buni qilma, uni qilma. U yerga borma. U bilan gaplashma. Jonimga tegdi hammasi. Biror marta oyi, meni hayotim haqida qiziqdingizmi? Yuragimda nima bor? Nimalarni o'ylayapman? Hattoki bitta sirdosh ona bo'la olmadingiz. Nima? Men sendan ko'ra yaxshiroq bilaman, qizim, nima kerakligini senga. Nima to'g'riligini, nima yaxshiligini, nima noto'g'riligini. Sen hali yoshsan, bola. Yaxshi o'qigin, kechikmagin, ertaroq yotgin, ertaroq turgin. Biz ham qaraganmiz ukalarimizga. Uf, yana boshlandi. Bizning davrimizda unaqa edi, bunaqa edi. Sizning davringiz hozir emas, oyi. O'tib ketdi odamlar. Axir men ham o'zimga qarab chiroyli kiyinishni xohlayman-ku, oyi. Menga qara qizim, sen hali bolasan. Hamma narsani o'z vaqti soati bor. Tushunyapsanmi qizim? Uyda erkagi bor qizlar yasanib yursa, ularga hech kim gapirmaydi. A bizni otamiz yo'q, tushunyapsanmi? Biz harakatlarimizni odamlar poylaydi, gap so'z qiladi. Senga shu narsa kerakmi qizim? Uf. Oyi, biz odamlar uchun yashamaymiz. Odamlar uchun yashamaymiz. Ammo o'sha odamlarning gapiga biz ko'z yuma olmaymiz, qizim. To'g'ri, men ajrashganman. Ha, gapirishsa gapirishaveradi. Ammo lekin sen haqingda gapirsa men chidolmayman, qizim. Nahotki senga shuni tushuntira olmasam. Oyi, shundoq ham gapirishadi-yu. Qilsam ham, qilmasam ham yomonman. Siz uchun ham, atrofdagilar uchun ham. Har bir ishimga shubha bilan qaraysiz. Tushunmadim senga. Sen nima onangni tanimayapsanmi? Qizim? Oyi. Men sizni taniyman. Lekin kambag'alligimiz. Menga qara qizim. Atrofdagilar gapiraveradi. A bu degani hali hayot tugadi degani emas-ku. Senga qana qilib tushuntirsam ekan-a? Menga qara, hali hayotda tuzatib bo'lmaydigan xatolar bo'ladi. Ming pushaymon yesang ham hammasi bekor bo'ladi. Nahotki shuni tushunmayapsan, qizim. Xato qilib qo'ymagin deb qo'rqyapman. Ko'chaga nima qilasan chiqib? Hamma narsani vaqt soati bor, qizim. Oyi, bo'yansam hayotim buziladimi? O'zimga qarab yursam umrim barbod bo'ladimi? Barbod bo'ladi. Buziladi kerak bo'lsa. Ko'chaga chiqsang hayoting buziladi. Nech marta tushuntirishim kerak senga? Nahotki tushunmayapsan. Oddiy gaplar-ku bu axir. Oyi, men sizga o'xshashni xohlamayman. Tushunmadim, qizim. Nima shunchalik tuqqan onangdan nafratlanasan? Men nima qildim senga? Axir sizlar uchun harakat qilayotgan bo'lsam. Chunki oyi, gapir. O'zingiz so'radingiz. Nimagaligini hozir aytaman. Gapir, qizim. Mana shu qiyinchiliklarimizga ham, mana shunday kambag'al yashashimizga ham, o'rtoqlarimdan kam bo'lishimga ham, dadam kelib bir og'iz so'ramaganiga ham, siz aybdorsiz, oyi. Siz aybdorsiz. Siz aybdorsiz. Siz. O'chir ovozingni. O'chir dedim ovozingni. O'chir dedim ovozingni. O'chir. Jonimga tegdi, oyi. Thank you.
Rabia, menam o'yni? Yo'q, boranitga. Mazasi ham boshqacha bo'lsa kerak-a. Ano qizi. Gula. Gula ke. Yo'q. Ke. Gula. Yo'q. Voy kelsang-chi. Voy bu yoqqa kela qol tezlash. Kela qolsang-chi. Uyalma. Tezroq ke. Uyalma ke ke. Qalaysan? Tanish bilar meni do'stlarim. Do'stlarim emas, jo'ralarim deng, jo'ralarim. Ke, chiq. Ma, ol ich. Ol ich. Yo'q, ich. Guli, ola qolsang-chi? Yo'q, ich. Ich senchi nima qarab turibsan? Ich. Ich. Yosh bola emassan-u, ich senchi? Nima olmaysan, ichmaysanmi? Ol. Senchi. Ich. Bola qo. Ana. Ana. Bo'lar ekan-u. Bo'lar ekan-u. Yana bitta bo'lsa, ich-ich ol. Ol, ey, uyalma. Hech narsa qilmaydi. Hech narsa qilmaydi, ich. Qo'rqmada. Qani, qani. Ana. Zadan ekansan-u, shuncha paytdan beri qayerda eding? Gülsara. Kızım. Bu nima yotish? Qiz bola ham shu paytgacha uxlaydimi? Gulsara. Oyi. Nega maktabga bormading? Ukalaring ham och ketibdi. Voy qiz. Gulsara. Oyi, baqirmang, boshim yorilib ketadi hozir. Men hali baqirganim yo'q. Endi baqiraman. Menga qara deyapman. Tur. Tur o'rningdan.
Menga qara deyapman. Tur dedim. Oy, yana biroz yoti. Kasalmasmisan? Menga qara. İçtiğimi? Nima bu? Nima qilib yuribsan maktabda? İşiz bo'lmasin. Menga qara qizim. Tur. Tur dedim senga. Tur. Tur dedim. Menga qara. Menga qara. Nima bu ahvol? Esingni yeganmisan? Ahmoq qiz. Kimlar bilan yuribsan? Qayerda eding? Gapir deyapman senga. Yosh bo'lmasman-ku. Menga qara. Gapir deyapman. Qayerda eding? Kim bilan ichding? Gapir! Gapir! Qo'lingizni torting. O'chir ovozingni. Gapir deyapman. Qayerda eding? Kimlar bilan ichding? Kim? Men kechasi bilan ishlab yursam-u, seni ahvolingni qara. O'zi hech qachon meni ayamagansiz. Endi urushni ham boshladingizmi? Endi menga qara. O'chir ovozingni. Tur o'rningdan. Sen qizga hali gapim tugagani yo'q. Gapim hali tugagani yo'q. Tur o'rningdan. Tur dedim. Tur dedim. Ol zaramchaq. Kelishyaptimi? Ana kelishyapti. Ma ol. O, qalaysizlar? O. Ber bu yoqqa. Ol. Sigaretingmi mom? Bor, bor. Ha, çek. Çek mi? Çek. O sen ki. Ol, ol, ol. Ol, gel. Ma, çek. Balakı mıydı? Ol. İşler sakı mıydı? Ke, yok bereme. Ma. Sağol ol zingi. İşler sakı mıydı? Ol. Ma. Ana. Ana. Tart. Vay. Çek şeyen bilmesege. Vay. Yaxshi misiz? Ha, bormisiz? Bugun kelsangiz bo'larmidi? Uyimda hech kim yo'q edi. Ha, o'rtog'ingiz? O'rtog'ingiz bilan kelasizmi? Ha, unda meni ham bitta o'rtog'im bor. Mana kelyapti. Ha, bo'pti. Kelavering, o'zim hal qilaman. Ha, bo'pti. Gula. Keki. Qalaysan? Ha, nima bo'ldi? Nega xapasan? Nimaga yig'layapsan? Nima bo'ldi? Oyimni bilasanmi? Umuman meni eshitmaydilar. Dardimni so'ramaydilar. Dadam tashlab ketganlar bizani. Hech kimning ishi yo'q men bilan. Kiygan kiyimimni qara. Bo'yana olmayman ham. Voy, bo'ldi, siqilma. Senga qanaqa mazza. Xohlagan payting yurasan ko'chada, xohlagan narsangni qilasan. Menchi. Voy, bo'ldi, siqilma. Seni o'zingni hayoting bor, o'zing hal qilishing kerak hayotingni. Oyingga tushuntir, katta qiz bo'lib qolding-ku axir. Yosh bolamassan-ku. Ko'chaga ham chiqazmaydilar. Uy qiziqib qo'yganlar meni. Bo'ldi, siqilma. Yur. Yur, yur, uyga kiraylik, maza qilamiz. Yur. Bolaqa. Faqat oyini gapini o'ylab siqilaverma, xo'p? Hammasi yaxshi bo'ladi. Mana ko'rasan. Senga o'zim yordam beraman. Ketdik. Yura qol.
Böldü yığılı yürme, hızlı dükkanı yıkıladı. To'xta. Nima qilganing bu holda, Niku meni? Nima qilib aldadim? Senga ishongandim qohir. Oy, menga qara. Agar o't betdi gullab yuradigan bo'lsang, rasmlaringni, videolaringni Instagramda hamma joyda tarqatib tashlayman. Tushundingmi? Sen unaqa qilolmaysan. Shunaqangi qilamanki, o'zing ham bilmay qolasan. Sharmandangni chiqaraman. Hurmating bir tiyin bo'ladi. Ota-onangni yuzini yerga qaratganingni hamma biladi. Tushundingmi? Videolaring, rasmlaring bor. Bilib qo'y shuni. Qo'lingdan kelganini qil. Qilaman. Shunaqangi qilaman. Sharmanda bo'lasan. İltimos, unaqa qilmagin. Unda? Aytganlarimni qilasan. Tushundingmi? Ertaga qo'ng'iroq qilaman. Qo'ng'irog'imni kut. O'shandan keyin militsiya keldi. Hammamizni olib ketishdi. Keyin esa sud bo'ldi. Men haqimdagi gap so'zlar hamma joyga tarqaldi. Nigorani sudga chaqirishdi. Meni zo'rlagan erkakni ham topishdi. Hammasiga qonun bo'yicha jazo berildi. Ammo meni hayotim yakson bo'lgan edi bu. O'zim chiqib yomon otliq bo'ldim. Onam bularni barchasini bilgach meni uyga olib ketishni istamadi. Meni voyaga yetmaganim sababli qizlar o'quv muassasasiga borishga ajrim qildi. Men esa faqat tengdoshlarim kabi odatiy hayot kechirishni, barcha qizlar kabi go'zal bo'lishni istardim xolos. Hech o'ylamagan holimda bitta xatoim sababli butun hayotim chirpanchin bo'lib qoldi. Qani endi onam bilan ochilib gaplashsam edi.
Koşki, anam yeni çünseler edim. Yaşı korgenlerini bildirseydi. Barcha kızlar kabi kelin bo'lishni. Oppoq libos kiyishni istardim men ham. Ammo afsuski endi bularni iloji yo'q. Barcha menga yomon nazar bilan qaraydi. Opa, men yomon qiz emasman. Meni hech kim eshitmadi xolos. Men yo'lda adashdim. Dardimni kimga aytishni bilmayman. Kimdan yordam so'rashni o'sha payt ham bilmadim. Iltimos, kech bo'lsa ham menga yordam beringlar opa. Xatoyim uchundim. Gulsara, Gulsara, bo'ldi, o'zingizni yemang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Onalarımızda, otalarımızdagi aynan so'zidagi qo'polliklar, beg'ubor shirin so'zlarni o'rniga aksincha bolasini rad etuvchi va bolada men hech kimga kerak emasman, meni hech kim tushunmaydi, men aynan bu uyda ortiqchaman, hech kim menga e'tibor bermaydi, otam tashlab ketgan u yoqda, aynan mana shu fikr o'ylar natijasida qizimizni nafaqat o'zini ayblash, nafaqat otasini ayblash, balkim tashqi bir sabablarga ko'proq e'tibor berishga moyillik paydo bo'ladi. Xuddi hozir ko'rganimizdek, ona siz aybdorsiz, siz yomonsiz. Sababi bola onadan oxirgi paytda shirin so'zlilikni o'rniga aynan mana shu salbiy tuyg'ularni ko'rayapti. Salbiy emotsiyalarni his qilyapti albatta. Mana shu emotsiyalar hech qaysi bir insonda bu yaxshi inson ekan degan bir talqinni paydo qilmaydi. Aynan onadagi mana shu xatolik ham shirin so'zliligini unutganligi. Yoqimli fikrlari bilan bolasini bag'riga bosib, vaqt ajratib, bolam ko'nglida nima bo'lyapti, nimalar sodir bo'lyapti degan so'zlar bilan e'tiborni kamaytirganligi asl muammo. Qizni yopiq muassasaga joylashtirilishi uni himoya qilish uchun amalga oshirilgan edi. Bu noto'g'ri. Aslida qizni yashash joyidagi mas'ullar uni himoya qilishi va jamiyatda o'z o'rnini topishiga yordam berishlari kerak. Bu yerdagi mas'ullar bu kabi muammolarga uchragan bolalarni tahqirlanishi, tashqi muhit bosimi ostida qolishlarini oldini olish uchun aholi bilan muntazam ishlashlari zarur. Aks holda qiz yana o'z hayotida yorug' nur ko'rmay, yomon yo'lga qaytishi mumkin. Biz uni jamiyatda o'z o'rnini topishi tarafdorimiz. Biz yana ko'rishamiz. Salomat bo'linglar.